San'at osmoni parvozlar uchun, toza qalb eng toza ovozlar uchun. Dilimda sizlarga atalgan uchqun, qo'shiqda otashga aylanur nafas. Muxlislarim meni qo'llab tursa bas. San'atimni maqtab savdo qilmadim, kimdir tinglamasa parvo qilmadim. San'atimni maqtab savdo qilmadim, kimdir tinglamasa parvo qilmadim. Kimgadir yaxshiman, kimga bilmadim, Yaratganim ilhom yo'llab tursa bas. Mening muxlislarim qo'llab tursa bas. Yaratganim ilhom yo'llab tursa bas. Muxlislarim meni qo'llab tursa bas. Qo'shiqlarim tinglab, olqishlab, sho'xiga davrani to'ldirib o'ynab. Dardli qo'shiqlarim tinglab, olqishlab, sho'xiga davrada to'ldirib o'ynab. Ilhomim oshilib, qo'shilib kuylab, mendan yangi qo'shiq so'rab tursa bas. Muxlislarim meni qo'llab tursa bas. Yangi qo'shiq so'rab tursa bas. Muxlislarim meni qo'llab tursa bas. Ko'z tegmasin ovozingga ukam deb, Tangridan omadim tilab tursa bas. Muxlislarim meni qo'llab tursa bas. Tangridan omadim tilab tursa bas. Muxlislarim meni qo'llab tursa bas. Har tong shukronadan boshlanar kunim, elga tinchlik tilab duoda qo'lim. Har tong shukronadan boshlanar kunim, elga tinchlik tilab duoda qo'lim. San'atim siz uchun ko'ksimda qo'lim, xalq meni duolar aylab tursa bas. Muxlislarim meni qo'llab tursa bas. San'atim siz uchun ko'ksimda qo'lim, xalq meni duolar aylab tursa bas. Muxlislarim meni qo'llab tursa bas. Yaratganim ilhom yo'llab tursa bas. Muxlislarim meni qo'llab tursa bas. Rahmat, salomat bo'ling. Premyera qo'shiq bo'ldi hozir, ha? Premyera. Muxlislar rostdan bugun premyera kuni ekan. Alohida aytmasak ham bo'lar ekan. Aytilgan qo'shiq premyera bo'lib ketyapti hozir. Otabek, mualliflik qo'shig'ingizmi? Mualliflik. Yaxshi. So'zi Qanaqadir ustozlarni nafasi keldida, menimcha, bir ustozlar ijodidan bo'lsa kerak deb o'yladim. Juda ham yaxshi chiqibdi. Endi har bitta qo'shiqni nima qilamiz, shu ustozlardan o'rganib turib, ustozlarga taqlid qilib, o'shalarnikidan ozgina ozgina ustozlardan olib, havas qilib, shularni ohangiga qarab qilamiz, qayerdan olib qilamiz? Salomat bo'ling, rahmat. Ustozlarimizni Juda chiroyli chiqdi. o'tganlari oxirati obod, qolganlarini umrlari uzoq bo'lsin. Bizni duolar qilib turinglar. Sizni ham muxlislaringiz sog' bo'lsin, o'rab tursin, qo'llab tursin. Ey Salomat bo'ling, tashakkur, marhamat, tashakkur, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Davom etamiz, davom etamiz endi.